Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vela. İmam Bukhari rahmetullahi aleyhinki Sahih Bukhari namlı kitabıda bugünkü dersimiz Kitab-ül Hayz'de davamlaşıyotgan. Bu 324 numaralı hadis. Bu hadisdeki babıda İmam Bukhari rahmetullahi aleyh hayzlar ayollar ishki hayit namoziga qatnashsa va musulmonlarniki ommaviy chaqiriqlarga masalan e, suv talab qilish namoz deymiz, umum jamoat namozlariga qatnashsa masalan. Onundan keyin namozxondan ayrilish haqida to'xtalib o'tmoqchi. Yani bu haqda nima demoqchi? Hayzlar ayollar zada hayit namoziga qatnashsa bo'ladi, bo'lmamda. Hayit namozi yig'ildigan so'rinlar qatnashsa bo'ladi, bo'lmamda degandek masalalar haqida Imom Buxoriy rahmatullohi alayhi daliliy holatda bu bobni yoritib chiqmoqchi. Bu ham 324 hadis. Bu hadisda Imom Buxoriy rahmatullohi alayhi bizga Muhammad ibn Salam hadis so'zlab bergan edi deydi. Ba'zi rivoyatlarda Muhammad deb kelgan. Bizga Muhammad hadis so'zlab bergan deb kelgan. Lekin ma bu rivoyatda Muhammad ibn Salam deb aniq bekitilgan. Yani Muhammad ibn Salam kim bo'lsa bu Muhammad ibn Salam as-Sulami deb shu Buxoroniki yenigacha joylashgan Baykent deydigan bir o'rin borda. Shu o'rinliq adam shu Imom Buxoriyning ustoz bo'ldi. Bu Mavran Nahriniki eng büyük katta ulamolardan. Bu adam Hijriya 225-yili, milodiya 839-yil o'lib ketgan adam. Demek İslam dini bizning Uyg'ur diyoriga nihoyatda keng ko'lamda tarqalishdan burun bu Mavran Nahr, Buxoro, Baykent bu o'rinlar islomiy o'choq va islomiy markaz bo'lgan deyishki bo'ldi. Chunki Muhammad ibn Salam al-Baykandi bu adam shu Mavran Nahdagi katta muhaddis 5000 hadisni nihoyat yaxshi yodlagan deydi shu davrda o'z vaqtida. Nurg'un kitoblari bor. Hatta boshqalarning deyishicha, boshqa ulamolar deyishicha, bu odam bunday ilm o'rganish uchun 40 mingni, bu ilmni taqitish uchun 40 mingni sarf qilgan deydi. Ya 40 ming dinar yoki 40 ming dirham shu davrniki pullari. İmam Zahibi rahmetullohi alayh eng katta hadis ulamolaridan biri deb ta'riflagan bu kishini shu o'z davrida. Bu kishining nurg'un shogirdlari bor, jumladan Imom Buxoriy rahmetullohi alayh. Va undan boshqa Mavran Nahrdan nurg'un ulamolarni yetishtirgan. Imom Buxoriy rahmetullohi alayh zulm uchrab shu Buxoroniki shu davrdagi Xorason amirlari tarafdan palangan davrlarda, haydab chiqilgan davrda birdan bir o'ziniki shu boshpana olib yeniq tortgan odam mana mush kishi ustoz Muhammad ibn Salam bek. Imom Buxoriy o'ziniki shogird bo'lsa-mu, lekin Imom Buxoriyniki qadr qimmatini nihoyat bilgan. Ko'p qatim sog' salomlarni yo'llab turadigan, qadrini bek hurmatini qilgan odam bu. Chunki Imom Buxoriy o'ziniki oxirgi mezgillarda nihoyat zo'r zulmga uchragan, fitnaga uchragan jamoatlar tarafidan, hokimiyat tarafidan bu chetga qaqilgan odam bu. Hamda bu ulug' zot bu hadisni Abdul Vahhab degan kishi rivoyat qilyapti. Abdul Vahhab Muhammad ibn Salamniki ustoz bo'ldi. Abdul Vahhab kim o desa, hamda Abdul Vahhab Saqafi nomi bilan mashhur. Saqafi degan hamda shu Toyibda yashagan cho'ng bir qabilaniki ismi. Bu kishi o'z zamonisiniki nihoyat buyuk muhaddislarniki biri. Hijriya 108-yilda tug'ilib, Hijriya 194-yilda o'lib ketgan. Milodiya 810-yillarga to'g'ri keldi. Bu kishining nihoyat nurg'un shogirdlari bo'lgan mashhurlardan masalan Malik ibn Dinar, Ayyub Saxityani deymiz. Bu kishi ham shundaqla nihoyat nurg'un shogirdlarni yetishtirgan. Dangli shogirdlarda Imom Shofiy rahmatullohi alayh, Imom Ahmad ibn Hanbal, Ishaq ibn Rahaviy, Yahya ibn Ma'in qatorliq. Bularning hammasi Imom Buxoriy bilan davrdosh, tangdosh, hatto Imom Buxoriyga ba'zi ustoz bo'lgan, ba'zi shogird bo'lgan ulamolarniki biri. Ustoz shogirdlik munosabati bor. Demak, bu kattalarniki buyuk ustoz kim deganda, yana shu Ayyub Saxityani degan bo'ldi. Bu kishiniki hamda hadis ilmida muhaddislarniki bergan bahosida bak ishonchlik degan nomlarni bergan. Bu kishi hamda Hafsa degan ayolda rivoyat qiladi. Bu Hafsa Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning ayoli Hafsa emas. Bumi o'z vaqtidagi danglik muhaddis faqih ayol Hafsa bint Sirin degan nom bilan mashhur. Muhammad ibn Sirin nomi bilan mashhur bo'lgan danglik katta bir zot bor islom tarixida. Shu kishiniki bu bir tuqqun bo'ladi. Bu demak bu tabiin ayol deyishki bo'ladi-da. O'ziga nihoyat zoidligi, taqvoligi bilan mashhur bo'lgan, o'ziga faqih ayollar ishidan chiqqan danglik olima deyishki bo'ldi shu o'z davrida.
O'ziniki mush ibodatga nihoyat katta sabrchanlik bilan mashhur. Ko'p ibodat qiladigan, ko'p Qur'on o'qiydigan, ko'p ro'za tutadigan davomli. Hatto shu Qur'on masalalarida shu inisi Muhammad ibn Sirin ba'zi masalalarni bilolmasa shu achamni qishig'i beringlar deb ayta buyurib qo'ygan deydi. Demak, shu Madinadagi danglik ulamosi deyishga bo'ladi. Bu kishiniki 6 bir tuquni bor ekan. Hammasi mushtaq hadis bilan, Qur'on bilan mashg'ul bo'lgan katta buyuklar deydi. Demak, bu oila ilm irfon bilan, hadis bilan, nur bilan tunilgan buyuk oila deyishga bo'ldi. Bu ayolning vafot bo'lgan vaqti hijriya 100-yillik to'g'ri keldi. Ya'ni milodiya 719 ga barobar. Umayyadlar davridagi danglik. Endi bu Hafsa degan ayol deydi. Biz shu zamonimizda biz qizlarimizni namozxonaga chiqishdan cheklaydik. Hayit namoziga chiqishdan cheklaydik deydi. Bu o'z zamonimizda shu Iroqda bo'layotgan voqelik bu. Biz ayollarni namozga chiqishni cheklaydik. Ayollarni emas, qizlarni balog'atga yetib qolgan, to'y qilish yoshiga yetgan qizlarimizni namozga chiqishdan, hayit namoziga chiqishdan cheklaydik, chiqmanglar deb. Shuning bilan bir ayol kelib qoldi deydi-da, shu kelib Bani Xalab qasriga tushdi. Bu Bani Xalab qasri degan bir jamoatniki, bir Xuzoy qabilasiga nihoyat mashhur bir jamoatniki qasri bo'lib, bu Basraga joylashgan. Bu Talhat nomi bilan mashhur bo'lgan bir kishiniki shu jamoatning oilaniki qasri, dachasi eng cho'ng. Bu Talhat deb bu nihoyat mashhur vali bo'lgan tarixda, shu Umayyadlar davrida. Shu jamoatniki bir qasr deydi. Shu yerga tushib qoldi deydi u ayol. Shu yerga tushib o'zining singlisi haqida hadis so'zlab qoldi. Bu ayolniki ismini Ummu Atiya deb zikr qilingan. Bu sahoba ayol, o'ziniki singlisimi sahobida. Bu ayol deb turadi-da, singlimning yo'ldoshi bo'lib, bu singlimning yo'ldoshi payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bilan 3 qatim urush qatnashgan, g'azot qatnashgan, urush. Mening bu singlim bu urushning 3 qatimlik urushning 6siga biriga qatnashib ketgan deydi. Demak, eri bilan 6 qatim Rasululloh bilan davom etgan urushga qatnashgan deydi. Endi bu Ummu Atiya degan bu ayolning singlisi deb turadi-da, va'da. Biz shu vaqtida g'azotlarda yardalarni davolaydik, kasallarniki ishlarini qilatdik deydi. Shuning bilan singlim payg'ambar alayhisolatu vassalamdan so'rabdi-da, biz mushta o'ziniki jilbobi bo'lmagan ahvol ostida hayit namoziga chiqmasakmi bo'lamdi debdi. Bu jilmob degan hozirgi cho'ng bir kang bir ovoyda. Bunga o'zining butun badallarini yepib o'rab turadigan. Payg'ambarimiz bu ayolning javobiga qarta mundoq debdi. O'ziniki do'stlari yoki hamshirlari o'zining jilbobini, o'ziniki oboyisini uning oriyat berib tursin. Bu yaxshi so'ringa, bu musulmonlarning bu ommaviy yig'ilishlariga bu ayol qatnashsin deb shundoq deganligini ta'kidlabdi. Endi bu Hafsa mundoq deydi. Bu Ummu Atiya degan ayol kelgan vaqtida bu sahoba ayolda. Men uningdan so'radim, texim ta'kidlash uchun. Payg'ambar alayhisolatu vassalamning ashta deganligini anglaganmiting? Mush gapni sen Rasulullohdan anglaganmiting deb so'radim deydi. Rost ashta bo'lganmi deb so'radim deydi-da. Degandan keyin bu ayol bi abi deb javob berdi. Yani dadam fido bo'lsin. Ha deb ta'kidlagan. Rasulullohning gap chiqsam, Rasulullohning ismi chiqsam bu ayol bi abi deydi. Bunda degani dadam shu Rasululloh uchun fido bo'lsin. Hamda dada degan, ota degan eng qimmatlik inson uchun-chi. Demak, o'zining eng qimmatli narsasini fido qilay, qurbon qilay deb qurboning o'lay degan o'xshash. Masalan, dadamni qurbon qilay deb, shundaq bir hurmat so'z bu hamda. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning ismi chiqsam shu gapni deydi. Demak, bu payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni bak yaxshi ko'rganligi, bak ziyoda hurmat qilganliginiki ifodasi. Hamda bu ayol shundoq deydi, shu gapni deb deb shuna deb Rasulullohning mundoq deganligini anglagan edim. Qizlar va shundoqla zavatul xudur deydi. Zavatul xudur degan romanliklar degan gap. Ya'ni ayni vaqtida arablarniki mush o'yi yoki chidirlarniki bir bulungda
ayrim bir perde bilan to'sab qo'ydigan joyli bo'ladi-da. Bu yerda asosan qiz ayollar o'tiradigan joyli bu hamda. Xos hujra. Mush qizlar, mush ro'molliq ayollar, hatto hayzdor ayollarmi? Hayzdor degan mesela kesel ayol degan namozxonga masjid chiqmaydi-ku. Hatto mushularmi mush yaxshi so'ringa qatnashsin, musha kelsin, mo'minlarniki ommaviy mush yig'ilishlariga, so'rinlariga qatnashsin. Lekin hayzdor ayollar namoz o'qiydigan joydan, namozxondan ayrilsin deydi. Namoz o'qiyotgan paytda, namoz o'qiydigan paytda ular sapdan yoki so'rindan sug'urilib chiqadi sirtqa demoqchida. Ayrim. Shuning bilan hapsizga ayol hayron qilib, hayzdorlar deb. Hayzdor ayollarmi namoz o'qiydigan so'ringa kelib yig'ilamda, qatnashamda deb bir xil hayron qilib, taajjublanib so'rabdi-da. Degan ekan bu ayol nima ummatiga degan ayol javob beryapti-da. Ayollar arpatqa qatnashyapmandi. Manda so'rin qatnashmamdi. Masalan, Muzdalifa, Mina, shular ibodat o'rinlari mushumi. Mushlarga qatnashadigan ayollar deb bu ayolga javob berdi. Demak bu hadisda yuritilgan ma'nolar ayollar mayli azdor bo'lgan taqdirdami shu hayit namozlariga qatnashish, shu yerga berish, shu so'rinlarga berib bir xutbani anglash buni mustahab deganlik kelib chiqdi. Anvar Shah Kashmiriy rahmatullohi alayh bu avalni tushuntirib musulmonlarniki shoni shavkatni ko'tarish, bularniki bir izzat g'ururini namoyon qilish deb ta'riflagan bu avalni. Bizniki zamonimizda mesela bugungi kunda ko'ngil so'rinlari, ayollarning tashqi chiqish, turli qahvaxonalardagi ushtirish o'rinlari qatorliq bu o'rinlarning keng ko'lamda ichilayotgan, yeyilayotgan bunday mezgilda musulmonlarniki shon shavkatini ko'p taqim oshiradigan bunday o'rinlarniki hayit namoziga o'xshash musulmonlarning umumiy turli yig'ilishlari avallarga, joylarga, so'rinlarga berish ayollarniki chiqishi musulmonlarniki texmi bir shon shavkatini bularniki o'zligini to'ntishga texmi balkim namoyon qilishga bir turtki bo'ladigan so'rinlar bo'lishi mumkin. Bu so'rinlar fitna bo'lmagan, fitnadan yiroq turgan ahvol ostida qatnasa bu texmi yaxshi deyishga bo'ldi. Bu hadisning rivoyatidan sallallohu alayhi va Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in.